Здравствуйте! Assalomu alaykum, aziz rus tilini o'rganayotgan yurtdoshlar. Bugun sizlarning iltimosingizga ko'ra biz zamonlarni sizga o'rgatamiz. Ya'ni gapirib turgan paytimizdan oldin bo'lgan ishlar, gapirayotgan paytimizda bo'layotgan ishlar hamda endi biz so'zlagandan keyin ro'y beradigan ishlar bo'yicha gaplashamiz. Lekin mana shu holatlarni biz 3 darsda sizga ko'rsatamiz. Shuning uchun bugungi darsni siz 1 dars deb qabul qiling va bugun biz o'tgan zamon haqida gaplashamiz. Fe'llar bor. Rus tilida glagol deyiladi. Bu fe'l nima? Fe'l birorta jism yoki bir predmet, umuman biror narsani harakati. O'zbek tilida bu harakatlar odatda moq qo'shimchasi bilan belgilanadi. Masalan, gapirmoq, yurmoq, ketmoq, yog'moq, kiymoq. Ko'rdingizmi? Har bitta so'zni so'ngida moq va o'zbeklar ana shu moq qo'shimchasini o'rniga quyidagi qo'shimchalarni qo'shib, voqeani o'tib ketgan vaqtini bildiradi. Masalan, dim qo'shimchasi bor o'zbeklarda. Gapirmoq. Ekranga qarang. Moq qo'shimchasini o'rniga men dim qo'ysam, shu ishni men qilganligim va bu voqea o'tib ketganini anglatadi. Gapirdim. Sen gapirding. E'tibor bering, gapir so'zidan keyin moqni olib tashlab, ayni o'sha kerakli qo'shimchalar dim, ding, ding, dik va hokazo shu qo'shimchalarni qo'yyapman. Gapirdim, gapirding, gapirdi, gapirdik, gapirdingiz va gapirdilar. Ruslarda qanday? Muhtaram rus tilini o'rganayotganlar, ozroq murakkabroq. Nimaga? Fe'llarni, ya'ni rus tilidagi barcha fe'llarni 3 gruppaga bo'lishingiz kerak. Ekraningizga qarang. So'zlar paydo bo'ladi. Va rus tilidagi moq qaysi? Bu t bilan yumshatish belgisi. So'zni oxiriga e'tibor bering. T deb talaffuz qilamiz. Ya'ni delat. Ko'rdingizmi? Men delat demayapman. Delat. Ana shu t degan tovushim t bilan yumshatish belgisini bildiradi. Bajarmoq, qilmoq va rus tilida ayni ana shu t bilan yumshatish belgisi moq hisoblanadi. Nima sababdan men oz qiyinroq dedim rus tilida? Sababi rus tilining fe'llari 3 gruppaga bo'lingan. Hozir sizga tushunarli bo'lish uchun 3 gruppadan bir vakil sifatida bittadan so'z ko'rsataman. Отвечат 1 gruppa fe'l. Keyingisi so'zimiz говорит gapirmoq 2 gruppa fe'l. Uchinchisi идти bormoq, yurmoq. Endi ekranga diqqat bilan qarang va so'z oxiridagi t bilan yumshatish belgisi kelgan, ya'ni o'zbek tiliga aynan o'sha moq deyiladi. E'tibor bering. Отвечат so'zida t bilan yumshatish belgisi oldida a harfi turibdi. Demak, bu guruh fe'llar 1 gruppa deyiladi. 2-chi fe'lga e'tibor bering. T bilan yumshatish belgisi, ya'ni moq qo'shimchasini oldida i harfi turibdi. Bu 2 gruppa fe'llari. Va 3-chi fe'lga qarang. Bu umuman noto'g'ri fe'l. Bir boshqacha aytganda, bu so'zlar umuman qoidaga bo'ysunmaydi. T harfidan keyin i harfi kelib qolyapti. Ya'ni moq deb tarjima qilyapmiz. Bormoq, yurmoq, itsi. Siz savol berishingiz mumkin, nima keragi bor 3 gruppaga bo'lishda? Bugun biz siz bilan o'tgan zamonda gaplashamiz va juda ham 1-2 gruppa muhim emas. Lekin keyingi darsimizda hozirgi zamon va kelasi zamonni o'tganimizda ayni mana shu 1 gruppa hamda 2 gruppani ajratish kerak bo'ladi. Endi o'tgan zamon haqida gaplashamiz. Va 1-qatorga 1 gruppa fe'llarni yozamiz. Tasavvur qiling, qo'lingizda rus tili slovari, lug'ati.
Siz moq harfidan oldin a kelgan so'zlarni toping. Ana shu hamma so'z birinchi gruppa. Va hozir men aytadigan hamma qoida mana shu so'zlarga teng keladi. Men misol tariqasida sizga 5 ta so'zni aytaman. Делать bajarmoq, qilmoq, dam olmoq, отдыхать qatvicha javob bermoq, гулять sayr qilmoq, изучать o'rganmoq. E'tibor bering, moq qo'shimchasidan oldin a yoki гулять so'zida ya kelyapti. Bu yerda ya degan harfni chalkashtirmang. A bilan ya bir xil. Bitta vazifani bajaradi. Faqat gulat bo'lmaydi-ku, shuning uchun gulyat vazifasi bir xil. Mana shu moqni o'rniga ruslar 3 ta qo'shimcha qo'shadi. Ana shu qo'shimchani qo'ysangiz, siz o'tgan zamonda gapirgan bo'lasiz. Moqni olib tashlaymiz делать so'zidan. Дела qoldi. Endi ana shu moq o'rniga erkak kishini vazifani bajarganligini bildirish uchun l qo'shimchasini qo'yamiz. Делал so'zi hosil bo'ldi. Lekin ruslarda bitta qoida bor. Urg'u tushgan bo'g'indan keyin kelgan umli harf o'qilmaydi. Делал so'zida urg'u de bo'g'iniga tushadi. E'tibor bering, de so'zidan bo'g'inidan keyin l dan keyin a kelyapti. Demak, o'qimaymiz. Делал. Ko'rdingizmi? Siz делать yoki делал degan bir qo'pol gapirmasdan o'sha a harfini talaffuz qilmang. Делал. Bajardim, qildim. Endi faqat o'zim haqimda emas. Birorta erkak kishi bajarganligini bildirsam ham делал degan gapni aytishim mumkin. Masalan, я делал, men bajardim. Он, у, он, ana demayapman. Он erkak kishi, он делал, u bajardi. Yoki bo'lmasam birorta jism, aytaylik, birorta tashkilot, bank делал. Bank bajardi. Agarda shu vazifa o'tgan zamonda женский родга taalluqli bo'lsa, ya'ni ayollarga taalluqli bo'lsa, l dan keyin ayol so'zida boshlanadigan a harfini qo'shib gapirasiz. La qo'shimchasi. Делала. Ko'rdingizmi, men делала demayapman. Делала. Aynan shu la qo'shimchasi ayol kishi bajarganligini bildiradi. Masalan, Наташа делала. Наташа bajardi. Аптека делала, аптека бажарда. Она делала, у қылды, у бажарда. Ва оша у аял кишилигини билдиряпти. Энди көпчиликда қандай? Көпчиликда биласиз, рус тилида уй ҳамда и ҳарфлар билан лар қўшимчасини ясаймиз. Масалан, магазин, магазини. Мальчик, мальчики, девочка, девочки. Энди бу ерда ҳам ини қўямиз. Li qo'shimchasi bo'ladi. Делали. Birinchi gruppa fe'llarda moq o'rniga l, la, li qo'yib gapirsangiz, siz o'tib ketgan ishni bajarayotganligini tushunishingiz kerak va anglashingiz kerak. Ikkinchi gruppadachi. Moq oldidan gohida i harfi, y harfi keladi. Bular ikkinchi gruppa. Aytib eslatib o'taman. Birinchi gruppa, ikkinchi gruppa so'zlarini qoidasi ko'proq hozirgi zamon darsini tushuntirayotganda kerak bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday holat. O'sha moq o'rniga l, la, li qo'yasiz. O'tgan zamonda gapirgan bo'lasiz. Masalan, ekraningizda quyidagi so'zlar paydo bo'ldi. Курить чекмок, говорить gapirmoq, помнить esda tutmoq, смотреть qaramoq. E'tibor bering, oxiridagi moq qo'shimchasidan oldin, ya'ni t bilan yumshatish belgisidan oldin i hamda y kelyapti. Esingizda saqlab qoling, bu turkumdagi so'zlar ikkinchi gruppa fe'llar deyiladi. Ayni mana shu moq o'rniga bu yerda ham xuddi shunday. L, la,
Ли қошымшасын қоясыз. Курил, чектім. Курила, ана курила, у чекті. Ани рабочие, ішчілер. Чекшті, курили. Азыз Руслан Орген өткелер. Агар сіз fe'llarda oxirida t bilan yumshash belgisi bu moq ekanligini yaxshilab anglab olsangiz, lug'atdan xohlagan so'zingizni olib, endi shuni o'tib ketgan davrda bajarilganligini anglatmoqchi bo'lsangiz, la, la, li o'rniga qo'yib gapirsangiz, ana shunday holatda gapirayotganligingizni bildirasiz. Endi 3-chi guruhpa. Bular noto'g'ri fe'llar, qo'pol qilib gapirganda invalid fe'llar. Umuman qoidaga bo'ysunmaydi. Aytilishi boshqa, umuman tarkibi boshqacha bo'lib ketadi bu fe'llarni. Quloqsiz fe'llar. Itsi so'ziga e'tibor bering. Bormoq degani, yurmoq degani. Ko'rdingizmi? Hozirgina men sizlarga aytdim. Moq o'rniga la, la, li qo'yiladi dedim. Endi mana bu noto'g'ri, quloqsiz fe'lda Lalali qo'yilmaydi. Mayli qo'yilar balkim. Aytilishi ham boshqacha bo'lib ketadi. O'zinikini qiladi aytganini. Ya'ni bordim deyish uchun ruslar endi idildimaydi. Idladimaydi yoki idli demaydi. Esingizda tuting bu noto'g'ri fe'l. Shol bordim deydi. Ko'rdingizmi? Hatto aytilishi ham boshqa. Shla bordim bu qiz balaga nisbatan Birorta qiz bordim demoqchi bo'lsa, shla deydi. Ko'pchilik shli deydi. Ko'rdingizmi? Mana nima sababdan noto'g'ri fe'llar deymiz. Va deyarli barcha fe'llar noto'g'ri fe'llar, xuddi shunday. Buni esda saqlab qolish kerak. Yana bitta noto'g'ri fe'lni tanishtiraman sizga. Nisti olib yurmoq. Xo'p, olib yurmoq degan so'z o'tgan zamonda aytish uchun, ya'ni olib yurdim, ko'tarib yurdim demoqchi bo'lish uchun endi hech qanday la, la li qo'yilmaydi. Nimaga? Chunki bu noto'g'ri fe'l. Nios olib yurdim, olib kel, ko'tarib yurdim degani. Qizlar la'ni qo'yib qo'yadi tag'in nest o'rniga. Nisla. Endi ko'pchilikka nesli. Ko'rdingizmi? Nesli so'zi umuman o'zgarib ketyapti. Ayniqsa erkaklarga nisbatan gapirganda la umuman yo'q. Endi siz noto'g'ri fe'l bilan to'g'ri fe'lni farqiga bordingiz. To'g'ri fe'l men sizga tushuntirib turgan va aksariyat fe'llar itoat qiladigan qonunga labbay deb javob berib, bir xil qo'shimchani oladi. Noto'g'ri fe'llar bo'lsa, umuman boshqacha gapiriladi. Ya'ni o'tgan zamon formasi boshqacha bo'ladi. Biz 3-ta guruhpaga bo'ldik fe'llarni. Birinchi guruhpa moqdan oldin a keladigan guruhpalar. Eslab qoling, chunki keyingi darsimizda, ya'ni hozirgi zamonni tushuntirib turganimda bu kerak bo'ladi sizga. 2-chi guruhpa moqdan oldin e yoki i harf kelyap turgan so'zlar va 3-chi guruhpa bu noto'g'ri fe'llar. Birinchi guruhpa, ikkinchi guruhpa fe'l bilan noto'g'ri fe'lni farqi shuki, birinchi, ikkinchi guruhpa umumiy qoidaga rioya qiladi. Noto'g'ri fe'llar bular umuman o'tgan zamonda boshqacha aytiladi va itsi hamda nisti so'zlarda men misol keltirdim. Endi yana bitta gap. Siz bugun darsimizni boshida bergan so'zlarni men hozir yaxshilab aytib chiqaman. Men hammasini o'zim nomimdan aytaman va kecha bo'lib o'tgan yoki gapirib turganimdan oldin bo'lib aytganini tushunasiz. Делать bajarmoq. Я делал, men bajardim. Отвечать. Я отвечал. Отдыхать. Я отдыхал. Гулять. Я гулял. Изучать. Я изучал. Энди Наташа хакида гапираман. Наташа делала. Наташа отвечала. Наташа отдыхала. Наташа гуляла. Наташа изучала. Я курил. Мен чектим. Я говорил. Мен гапирдим. Я помнил. Ман сахладим есимда. Я смотрел. Ман карадим.
Наташа курила. Наташа говорила. Наташа помнила. Наташа смотрела. Енді нотор фельге. Я шел, ман юрдым, ман бордым. Я нес, ман олып юрдым. Нет, Наташа шла, Наташа борды. Наташа несла, Наташа олып борды. Мен ва Наташа икшимыз. Мен и Наташа делали, отвечали, отдыхали, гуляли, изучали. Я и Наташа курили, говорили, помнили, смотрели. Я и Наташа, көпчілігіміз, кішіміз, шли, несли. Көрдіңіз ма? Өткен заман ясаш үшін жүдейім асан. Ең асанлігі шо ки, сіз үшта қошымчаны ядылап қалин. Бұ үшелі қошымча, өзбек тілідегі дым, дин, ді, дик, дингіз, хамда ділер қошымчаларының орнына басады. Енді өткен заманда киноя гәпіріш бар. Ишләдім ұ, бәжәрдім ұ, жауап бердім ұ, чекі болдым ұ, анашы киноя, яғни ұ тауышыны русларда ж частицасы білән ішләтшәді. Келін, гәпірдім деймін, говорил. Енді шу гәпірдім дегеннен кейін ж деп қоямын. Говорил ж, гәпірдім ұ. Курил, чехтым. Курил же, чехтыму. Отвечал, жауап бердым. Отвечал же, жауап бердыму. Көрдіңіз ма? Ана шу фелден кейін же қойсаңыз, сіз бір киноя қылып, қандайдыр шу бажаргеніңізді таққылатып пешенасыға гәпіріп тұрғанға оқшайсыз. Лекін бұндан ташқары «бы» деген жүкілемеген бар. Яғни руслар көпінше «бы» демейді. «Бы» язылады, «бі» деп қалас. Мәселен, «отвечал» жауап бердім. «Отвечал бі» жауап бергенім дейді. Арман. «Говорил бі» гәпіргенім дейді. «Гулял бі» сайыр кілгенім дейді. «Шол бі» Барганым дейді, юрганым дейді. Көрдіңіз ма? Өткен заман феледен кейін ж киная, б арманны білдіруші, манашы юкілемелерні хам ішләтшіні біліп алдыңіз. Енді сіз беймәлал, өткен заманда гәпіра алас. Неге? Рус түлі лұғатын алас. Бар мақ білен язылген, мақ қошымчасы болген, хамма фелені үшті группаге бөліп алас. Бірінші группа мақтан алдын а, İkinci gruppa mahtan aldın i ya ki ye ve natori fiillerini. Natori fiillerde körünüşü başka çebuladı. Birinci gruppa gel le le li, ikinci gruppa gel le le li koyaz, üçüncü gruppa gel, yanda onu oşa lügatta özde birgen körünüşü otgen zaman. Ve hakla genişçi yazaz. Hürmetler üstün organ uçiler, hareket kılın. Harakatda barakat deyishadi. Hech bir inson o'rganishi mumkin emas degan fikrga ishonmang. So'z yodlab, ishoning menga, rus tilida gapiralmaysiz. Agar rus tilini umuman bilmasangiz, kino ko'rib o'rgana olmaysiz. Rus tilini umuman bilmasangiz, ruslarning ichida yashab ham o'rgana olmaysiz. Tushuncha oling va biz ana shu tushunchalardan birini berdik. Siz endi Fe'lni so'zini bilsangiz ma'nosini, unga qo'shimcha qo'yib, la, la, li qo'yib, o'tgan zamonda bo'layotganligini endi tushunasiz. Tushundingizmi? Endi har bitta fe'l sizga bo'ysunadi. Ana endi fe'llarni sekin o'rganishingiz mumkin. O'rganganda ham bugun o'tgan zamonda gapira olasiz. Biz tez orada keyingi darsimizda Mana shu bugun sanab o'tgan fe'llar hozirgi zamonda, ya'ni gapirayotganimizda qanaqanga aytiladi o'rgatamiz. O'ylaymanki, siz ana shu efirimizni ham qo'ldan chiqarmaysiz. Hozircha bo'lsa, siz bilan Muhsin aka bo'ldi deya xayr deb qolaman. До свидания.